O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida teledebat 2021-yil 19-oktyabr soat 17:00 da prezidentlikka nomzodlarning vakillari ishtirokidagi qizg'in bahs-munozaralarni O'zbekiston milliy teleradiokompaniyasining O'zbekiston 24, O'zbekiston yoshlar, mahalla va madaniyat va ma'rifat teleradiokanallarida tomosha qilishingiz mumkin. Debat aholining barcha qatlamlarini qamrab olish maqsadida surdo tarjima bilan hamda yoshlar va Toshkent telekanallarida ruscha tarjimasi bilan, madaniyat va ma'rifat telekanalida inglizcha tarjimasi bilan efirga uzatiladi. Shuningdek, debatlarni O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasining OTT platformasi orqali butun dunyoda ko'rish mumkin. 2021-yil 19-oktyabr soat 17:00 da O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlarning vakillari ishtirokida teledebat